Mana Masjidul Nabaviyaning tom qismidamiz mana azizlar. Juda ham katta namozgoh bor. Inshaalloh. Juda ham bir chiroyli mana. Kenglik. Bu masjidda quvvati inshaalloh tepa pasti bo'lib 1 million namozxonni joylashtira oladi azizlar. Va mana shu tom qismida namozgohda juda ham bir katta kutubxona bor azizlar. Faqat bu joyga erkaklar chiqishi mumkin. İmkoniyat erkaklarga berilgan. Mana bu ko'rib turibsizlar azizlar. Mana hozir sizlarni mana shu kutubxonaga olib kiraman. Bismillah. Mana azizlar, juda ham bir katta kutubxona. Mana oxirigacha juda ham katta kutubxona. Turli tuman kitoblar, turli millat illatlarni albatta chiqib o'qib o'rganishlaringizga juda ham qulay sharoit. Mana azizlar, obzor qilyapmiz bu kutubxonani. Alhamdulillah. Qaranglar, bugungi kundagi imkoniyatlar maydoni. Allohim bizlarni shunday manzillarga yetkazdirganga behisob hamdlar bo'lsin. Albatta bu manzillarda ilm olishligimizni ham bizlarga nasib etgan. Qaranglar, juda ham katta kutubxona. Mana talabalar chiroyli tayyorgarlik ko'rishyapti. Mashalloh. Mana qulayliklar, kompyuterlar eng zamonaviy holatda. Alhamdulillah. Go'zalligini qaranglar. Alloh barchalaringga bu manzilotlarda bo'lishlikni nasib etsin. Juda ham katta kutubxona. Kitoblarni umrimda ko'rmagan kitoblar. Barchasi islomiyatga oid kitoblar. Alhamdulillah.